Yuboraman. Hozir ani mijozni xursand qilyapti dedim-ku sizga. Ertaga ketkazib yuboramiz, bo'ldi, siz xavotir olmang. Qarang, shuncha pulli bo'ldik yo'q joydan. Bu nima? Ha, bu o'sha aytgan u gulg'uncha dedim-ku, o'shani tuflisi, keyin sumkalari. Deyapsan? Opa, siz xavotir olmang. Mana telefonini ham olib qo'yganman, telefonini o'chirib qo'yganman. Hech kim telefon qilmaydi, bezovta ham qilmaydi, o'chiq telefoni. Qizim, necha marotaba qo'ng'iroq qilyapman, telefoning o'chirilgan. Qayerda u? Qayerda? O'chir, yo'qol. Mijozlarni bezovta qilyapsiz axir. Shimsizchi. Qayerda? Opa, Qayerda, javob ber, o'ldiraman seni. O'ldiraman, qayerda, javob ber. Opa, to'xtasizchi, axir mijozlar bor. Kim u pari? Kim? Pari, qayerdasan? Qanaqa pari? Kim u? Kim u pari? Pari. Kim o'zi u pari? Kim? Qizim! Meni qizim! Eshityapsanmi, qizim? Qayerda? Qayerda, Davron? Yolvoraman. Pari Yolvoraman. sizni qizingiz? Meni qizim.